Assalomu alaykum ahli YouTube, sizlar bilan Sanjarbek To'lanov. Bugungi darsimiz Photoshop haqida yana video dars tayyorladik. Demak, video darsimiz bugun ham effektlarda davom ettiramiz. Demak, effekt berish uchun mana bu tugma orqali kirar edik. Demak, bugun gaplashadigan narsamiz inner shadow, inner glow setting haqida gaplashib o'tamiz. Birinchi gaplashadigan narsamiz inner shadow. Demak, kiramiz, inner shadow ustiga bosamiz. Uni funksiyalari mana bu yerda kelib chiqadi. Xo'p, bu ham o'ziga xos dastur. Demak, bu yerda normal tanlab qo'yamiz. Bu yerda mana bunday chekka tomonlariga mana shunday effekt bersak bo'ladi. Bu yerda rangini o'zgartiramiz. Demak, mana shunday qilib effekt bersak bo'ladi. Bu ham o'ziga xos funksiya, kerakli paytda ishlaydi. Keyingisi inner glow. Demak, inner glow nima degani? Bu demak bu yerda ham normal tanlab qo'yamiz. Bu yerga rangni tanlasak bo'ladi. Mana shunday. Mana shunday qilib bunda ham ajoyib effekt bersak bo'ladi. Bunda ham funksiyalar juda ko'p. O'zingizga kerakli mana shunday dizaynlar yarasangiz bo'ladi. Keyin gaplashadigan narsamiz setting. Demak, setting bu ham ajoyib funksiya. Demak, bu yerda rangni tanlanadi. Xohlagan rangingizni tanlasangiz bo'laveradi. Men qizil tanladik. Bu yerda tiniq xiraligini to'g'rilaymiz. Bu yerda gradsini to'g'rilaymiz. Bu yerda chekka tomonlardan qoladigan masofa mana shunday. Bu yerda ham mana e'tibor bersangiz, mana bu yer bilan mana bu holatdan buni bu yoqqa sizish orqali mana chekka tomonlari sekin o'zi xiralashib yo'qolishni boshladi. Mana shunday to'g'rilasak bo'ladi. Bu yerda mana gradusini to'g'rilab qo'ysak bo'ladi. Shu ta'sir etish gradus. Xolasa bu yerga masalan o'zimiz xohlaganimiz 90 gradus deb turib kiritib qo'ysak bo'laveradi. Bu yerda har xil o'zi funksiyalar, ya'ni har xil diagrammalar o'shaga bu yerda tayyor Photoshop o'zi ishlab chiqib qo'ygan mana shunday effektlardan ham foydalansak bo'ladi. Demak, bugun 3 ta funksiya haqida gaplashib o'tdik, aziz do'stlar. Demak, videomiz yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosishni unutmang. Kanalimizda mehmonlar obuna bo'lishni ham unutmang. Do'stlaringizga ham ulashni unutmang, do'stlar. Sizlar bilan Sanjarbek To'lanov bo'ldi. Keyingi darslarda ko'rishguncha sog' omon bo'ling. Xayr.